kimyoviy bog'lanish 55 test sulfat kislota molekulasidagi sp spuch orbitalarida nechta elektron harakatlanishi mumkin sulfat kislotani formulasi H2SO4. H2, H2. strukturasini chizamiz sulfat kislotani demak vodorod vodorod kislorod kislorod oltin gugurt demak ikkita kislorod bilan bog'langan ushbu ko'rinishda demak sulfat kislotani strukturasi endi oltingurt oltinchi gruppada joylashgan tashqi qavatda oltita elektron bor va mana shu 6 ta elektronni demak ishtirok etkazibdi. bog' hosil qilishda tashqi qavatdagi hamma elektron ishtirok etgan mana bu bittasi ikkinchisi uchinchisi to'rtinchisi beshinchisi va oltinchi elektron bularni demak to'rttasi sigma bog' hosil qilishda ishtirok etgan mana bu yerdagi bog'lar sigma bog'lar Bu boğ, bu Demek, bu boğ, bu boğ, Demek, mana bu sigma bog' bu sigma bog' demak bu sigma bog' bu pi bog' bunisi sigma bog' bunisi pi bog' demak sigma bog' hosil qilishda ishtirok etadigan mana bu 4 ta elektroni gibridlanadi pi bog hosil qilishda ishtirok etadigan elektronlar gibridlanmaydi ya'ni mana bu 2 ta elektron gibridlanmagan yani. oltin gukurtda va mana bu 4 ta elektron bu 4 ta orbitalda joylashgan degani bu 4 ta orbital gibridlansa agar gibridlanish turi bitta s va demak uchta p bo'lgani uchun s p uch bo'ladi mana bu oltin turi sp uch bo'ldi ho'p endi bu o'rtadagi kislorodga qaraymiz kislorodni demak elektronlari hop kislorodni demak bu yerda bitta elektronni bu yerda bitta elektronn bog'lanishda ishtirok etgan kislorod oltinchi guruhda joylashgan oltita qavat elektroni bor to'rttasi elektroni ishtirok etmaydi va bular juft bo'lib orbitalda joylashgan bo'ladi bir juft va ikkinchi juft bu kislorod ham xuddi shunday lekin mana shu bog'lanishda ishtirok etmagan juft elektronlar orbitallar mana bu juft elektron bor orbitalla, bu, orbital orbitallar gibridlanadi bu ikkita orbital gibridlanadi va ikkita bog hosil qilishda ishtirok etgan orbitallar gibridlanadi umuman olganda kislorodni ham 4 orbital gibridlanadi va buni gibridlanish turi ham SP3 bo'ladi SP3 SP3 endi S3 gibridlangan orbitalni qaysilar mana bu yerdagi orbital S3 gibridlangan bu yerdagi orbital S3 gibridlangan va mana bu orbital S3 gibridlangan bu orbital S3 gibridlangan bu pila gibridlanmagan orbital. Xo'p, kislorod mana bu orbital S3 gibridlangan bular ikkalasi ham S3 gibridlangan bular ham va bu ham S3 gibridlangan demak bu ham S3 gibridlangan orbital bu ham S3 gibridlangan orbital demak bu ham sp 3 gibridlangan orbital va mana yani bu ham sp 3 gibridlangan orbital endi bu orbitalda nechtadan elektron bor sanab chiqamiz elektronlar sonini mana bu yerda mana bu ikkalasida 4 ta elektron bor 4 ta elektron va bu ikkalasida 6 ta elektron bularda juft elektron bularda esa toq elektron o'sha uchun demak to'rtta orbitalda 6 ta elektron bo'lib bitta kislorodda ikkinchisida ham xuddi shunaqa 6 ta elektron oltinda esa to'rtta orbitalda to'rtta orbitalda to'rtta elektron to'rtta elektron demak oltiga altı oltini qo'shaman o'n ikki o'n ikkiga to'rtni qo'shaman o'n olti olti plyus olti plus to'rt hammasi bo'lib o'n oltita elektron sp uch orbitalida harakatlanadi demak o'n olti degan javob bu b javob bo'ladi